وين جيت ادم يفيل ده قوار الله دي السلام عليكم از انفاكتر مخلص لاره انفاكتر مناسبات كورساتوني يمانچه يوبيلي سانه بگن انفير ده فورس ماجور خالت دهگی کمونیکاسیه موضوعی ده نگاره اقیل و کورساتون مهمان نگاره خان السلام علیکم السلام علیکم نگاره خان السلام علیکم خورمتلی دوستلر کورساتون مزدین نابد دیگه سانه افیر ده نگاره خان جده تانی گه انسان لبار در بلکیم افیر مزد تانی مگه انسان لباسه من برا از تانش دروتش حرکت قلمن نگاره خان کوپیلر Nigora xon ko'p yillar Nestle kompaniyasining PR rahbari bo'lib ishlaganlar. Oxirgi paytda Profim kompaniyasi, Arzon apteka kompaniyalarida ham bir loyiha boshqaruvchisi, rahbar lavozimlarida ishlab kelyaptilar. Nigora xon, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Hasanaka, Hasanaka. Rahmat chaqirganingiz uchun juda ham xursandman. Mana shunaqa diydor ko'rib turganimizdan. Shu bir boshqacha vaqtda. Rahmat. Nigoraxon, haqiqatdan ham aktual mavzu. Siz bilan kecha shu dasturi vaqtini belgilayotganda, mavzusini tanlayotganda ko'pchilikda hozir kommunikatsiya eng asosiy faktor kraxa, mag'lubiyat omillari sifatida biznesiga yoki deylik xodimlari oldida o'ziga xos salbiy jihatlari bo'lib aks etyapti degan bir fikrlarni bildirdingiz. Keling, haqiqatdan ham birinchi savol force major holatida kommunikatsiya qanaqa bo'lish kerak? Shu haqida savolimizga boshlasak. Force major deganda endi o'zi birinchi mashu sal bo'lsa-da shu force major terminini ozgincha ochib o'tmoqchi edim, chunki hammamiz o'sha shartnomalarda force major holati deb ketardik-a ko'pincha. Lekin qachon bu yuz beradi? Qanaqadir biz uchun bir abstrakt termin bo'lib qolardi-da. Lekin hozir biz shu narsaga duch keldik. Shu force major degani mening fikrim bo'yicha kecha kuni kecha menga yoqdi bitta Angela Merkelning gapi. Simmetrichniy shok degan gap. Hozir qanaqadir ham shu o'rtaga tashladilar. Simmetrichniy shok degani shu hammaga bir xilda kelgan qanaqadir ham ofat. Ayniqsa shu biznes uchun. O'zbekchada aytsa, elga kelgan to'y deydi uni otini. Shunaqa deydi, to'y bo'lsin, ishqilib yaxshi tezroq chiqib ketaylik mana shunaqa holatlardan. Lekin ko'pincha bo'ladi mana shunaqa hammaga bir xilda ta'sir qiladigan qanaqadir ham holatlar, negativ holat ko'pincha force major deganda bu o'zimiz bilgandek tabiiy ofatlar bo'lishi mumkin. Keyin bir xilda qonunchilikda mana shunaqa keskin o'zgarish bo'lib ketadi yoki bozor konjunkturasida biz o'zimiz bir necha marta mana shunga guvoh bo'lganmiz. Masalan, dollar oshib ketgan bo'lgan kunlari bo'lgan, reska bir kunda 2008-2009-yillarga esingizda bo'lsa, yoki masalan, o'sha konvertatsiya ochilgan vaqtlari ham esimda, masalan, shu mobil operatorlarimiz yoki otellar qanaqa narxlarni qo'yishda, qaysi kursda hisoblashda, mana shunaqa bir qanaqadir ham shu muammolarga duch kelishgandi. Men shu narsani hammasini force major deb bilaman. Va albatta, force major vaqtida o'ziga xos kommunikatsiya bo'ladi. Ko'pincha bir yaxshi pozitiv narsani hech kim force major demaydi albatta. Ko'pincha bu shunaqa salbiy ta'sir ko'rsatadigan holat bo'ladi. I bunga bu zamonada, bu vaqtda o'ziga xos qanaqadir ham qonunlari bor. O'sha kommunikatsiyani yuritish qonunlari. I buni men bugun o'sha haqida gaplashsak deyotgandim.
Kommunikatsiyani man shu biznes tarafdan yoki biznes bo'ladimi bu yoki bir davlat organi bo'ladimi? Mani fikrim shunaqaki hech qachon kommunikatsiyani to'xtatish kerak emas. Hech qachon. Nima bo'lganda, nima sodir bo'lganda qat'iy nazar kommunikatsiyani o'sha iste'molchilar bilan birinchi navbatda yoki fuqarolar bilan hech qachon kommunikatsiyani to'xtatish kerak emas. Doimiy ravishda chunki mana qarang bir nima sodir bo'ldi. Siz shu holat duch kelganingizni yashirmasligingiz kerak chunki da siz mana shu situatsiyani nazorat ostiga olganingizni ko'rsatasiz. Tushunyapsizmi? Tushunarli-a bu narsa masalan. Bular mas'ulligingiz. Что? Ha, kontrol. Всё под контролем. Balki sizni kommunikatsiyangiz mamnaqa bo'lishi mumkin. Ha, biz shu narsani bildik, mana shu narsa sodir bo'ldi. Biz hozir o'rganib chiqyapmiz desangiz, bu ham kommunikatsiyada o'ziga xos. Demak, siz bekinganingiz yo'q, siz bu narsani yashirganingiz yo'q, siz bu ustida ishlayapsiz va hamma savolga javob berishga tayyorsiz. Deganda manimcha shu kommunikatsiyani doimiy ravishda yaxshi yomon kunlarda agar shu biznesingizni davom etmoqchi bo'lsangiz, shunaqa niyatingiz bo'lsa, demak, mana shunaqa bugungidek holatlarda ham, bundan battar holatlarda ham to'xtatmaslik kerak. Bu birinchi mana shunaqa qonun, shu fors major holatidagi kommunikatsiyani. Nigoraxon. Da. Hozir siz aytgan mana ping-pong formatda olib boramiz, yaxshi bo'ladi. Mana nima deb o'ylaysiz? Men ko'pchilikka beradigan savollarni siz boshida sizga ham berib o'tamiz. Mana boshida 15-mart kuni e'lon qilindi, 2 haftacha karantin deyildi. Keyin yana koronavirus holatlari avj olishi butun dunyodagi nimadan kelib chiqib, mana davlatimiz ham kommunikatsiyada yo'lga qo'yib yog'ini karantin holatini 20 aprelgacha uzaytirdi. Sizin nazaringizda karantin vaziyati qanchagacha davom etishi mumkin? Bu bizneslarga qanaqa ta'sir qiladi? Jismoniy shaxslarga qanaqa ta'sir qiladi? Davlatimizga qanaqa ta'sir qiladi? Sizni fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, bu shaxsiy fikr bo'lar, balkim qattadir o'rgangan, bilayotgan ma'lumotlardan kelib chiqib bilimlaringiz bo'lar, marhamat. Endi men hozir masalan oddiy odam sifatida gapirsam, albatta har kuni shu narsani Allohdan so'rab kelyapmiz hammamiz, menimcha butun O'zbekiston, butun shu muslim aholisi dunyoni Allohdan so'rab kelishyapti, tezroq tugasin, chunki karantin qancha ko'p davom etsa, menimcha bu shuncha salbiy ta'sir bo'ladi. Bu narsani yaxshi deb bo'lmaydi albatta, na biznes uchun, na odamlar uchun. Bir xil endi pozitiv taraflari ham bor. Shu odamlar oxirgi vaqtlari menimcha shu uyda oilasi, bolalari bilan didor ko'rishish kam nasib qilardi. Hozir endi mana odamlar birga bir-birini yaxshiroq bilish yoki shu bolalarini hayotini, ularga nima kerakligini o'rganib, shu oilaga qanaqadir ham fokus oilaga bo'lgani bir tarafdan yaxshi, lekin ikkinchi tarafdan albatta biznes uchun, har qanday biznes uchun, даже hozir mana aytishadi, dostavkalar yoki digital bizneslar yoki aptekalar yoki farmatsevtika avjiga chiqqan, o'shalarni anaqasi qanaqa ketmon uchdi degan gaplarni ham eshitdik. Bu noto'g'ri. Hurmatli do'stlar, mana aloqamizda menimcha texnik nosozlik bor. Nigoraxon aloqalar uzilib qoldi. Bular qo'shilgunlaricha, xudo xolisa,
Ondan keyin Boshda. shu aloqani ushlatib turamiz. Hasan aka, eslatib o'tsangiz, anonslarni bo'lmasa kimlar mana bugun o'zi aslida Ahmad akam bilan nima live translyatsiyamiz bo'lishi kerak edi. Bularda ham rejalarda o'zgarish bo'lganligi uchun mana Hasan akam juda tez ravishda Nigoraxonni taklif qilgandilar. Ertaga endingi mehmonlarimizni ham eslatib o'tsangiz, Hasan aka. Ben eslatib o'taman, shu bilan bir qatorda shogirdlarimiz bu yoqda efirda coverlar bilan ko'rsatishadi. Ertaga nasib qilsa Hasan aka bilan ochiq suhbat, savol javob formatdagi o'sha kun Hasan aka bilan bo'lgan suhbatda ko'p savollarga javob topa olmadik. Yana bir suhbatimizni davom ettirsak degan iltimoslar tushgan uchun ertaga 20:00 da men bilan nasib qilgan bo'lsa savol javob formatilarda javoblar berishga harakat qilamiz. Azizbek, men gapirayotganda imkon bo'lsa mana coverlar bo'lsa ularni qo'yinglar iltimos. Mana juma kuni xudo xohlasa soat 14:00 da Rahimberdi qora aka Rahmonov Xo'ja Alambardor jome masjidi imom xatibi peshin namozidan keyin 14:00 da sabr va uning fazilati haqida chiroyli bir suhbat qilamiz. Chunki hozirgi kunda haqiqatdan ham hammada tushkunlik, hammada sarosima holatlari uchraydigan bir paytda sabr va unga bo'ladigan bir fazilatlari, ajrlari juda aktual mavzu bo'lgan uchun bu mavzularni yoritamiz deyishdi. Va xudo xohlasa Bekzod Hoshimov fikrini qo'yinglar, juma kuni navbatiga qarab qo'ysanglar to'g'riroq bo'ladi agar tayyor bo'lsa. Javohir, chunki menikini ham qo'ymadinglar Azizbek, Bekzod Hoshimov fikrini qo'ymadinglar. Men uni gruppaga tashlagandim. Mayli, yaxshi, mana menikini aytdik. Endi hozir Bekzod Hoshimov fikrini qo'yasizlar. Juma kuni kechki payt Bekzod Hoshimov bilan koronavirus yoki deylik mana shunaqa pandemiyaning iqtisodiyotga ta'siri. U mavzularni xudo xohlasa reja qildik. Shanba kuni Sadilla aka Nosirov tabletka aptekalar tarmog'ining rahbari bilan suhbat qilamiz. Mana aptekalardagi vaziyat va yakshanba kuni Alisher Sadullayev yoshlar ittifoqi raisi rahbarlari ijtimoiy mas'uliyat mavzusida suhbat qilamiz. Nigoraxon bizdan safimizga qo'shildilar va suhbatni davom ettiramiz. Xo'sar aka. Nigoraxon, hali aloqamiz uzilib qoldi. Endi bu internet epi kelgan to'y o'zi aslida mana shu yerda savol ham berishyapti aloqani rivojlantirish uchun. Bugun mana butun xalqimiz uyda o'tiradi. Uyda o'tirishda eng optimal yo'l bu yo televizor ko'radi, yo ijtimoiy tarmoqlarni ko'radi. Nima deb o'ylaysiz? Internetda davlatimiz narxini kamaytirib, sifatini tezlashtiradigan bir paytda emasmikan? Nima deb o'ylaysiz? Bu shaklda bu yo'llarda nimalar bo'ladi deydigan ma'noda savollar tushgan ekan. Haligi gapimiz ham oxiriga yetmasdan uzilib qolgan edi, ham bunisi ham bir to'ri savol berib qo'ydim. Marhamat. Menimcha hozir ayni vaqti shu internetni tezligini oshirib va narxini tushirishga, chunki bu hozir juda ham bir mana shu dolzarb kerakli muammo bo'lib qolyapti. Chunki ko'p bizneslar internet orqali o'qishlar internet orqali amalga oshirilyapti. Lekin mani bilishimcha bu internetni tezligini oshirish yoki hamda narxini tushirish bu bir kunda hal bo'layotgan ish emas. Menimcha shu yaqin bir necha oyda bu muammo yechilishi kerak, chunki buni mana shu kerakligi hozir bizga ayni bilinib qoldi. Ayniqsa shu ko'p davlatlarda mani bilishimcha o'qish bolalarni maktab o'qishi televizor orqali emas, internet orqali amalga oshirilyapti. Bizlarda ham mana shunaqa bo'lgani yaxshi bo'lardi menimcha. Televizor orqali emas, internet orqali har bitta sinf o'zini o'qituvchisi bilan o'sha o'zini rejasi bo'yicha davom etaversa. Masalan, televizordan bir kunda masalan 4 ta 5 ta dars berilsa, u maktabda har kuni bolalarga dars berish kerak, to'g'rimi? 4 ta 5 ta 5 soat darsdan. Men bilaman, masalan, Amerikada men deganlarim o'qiydi. Yoz bo'yi karantinsiz ular doimiy ravishda shu internet orqali har xil dasturlar orqali o'zini o'qituvchilari bilan bog'lanib turishadi. Ularga qanaqadir ham gamifitsirovanniy deydi, shu o'yin sifatida dars beradi va tekshiradi bu o'yinni. Menimcha shu narsalarni
Tatbiq qilish uchun albatta bizga arzon hamda tez internet kerak. Doniyor To'raboyev, cho'pchaklarni aytmanglar iltimos deb yozibsiz. Bu inson, butki keladigan insonlar davlat xodimi emas. O'shaning uchun bunaqa kommentlarni qiladigan bo'lsangiz, ban qilishdan boshqa ilojimiz bo'lmaydi. Konkret savolingiz bo'lsa, marhamat, mavzuga oid savolni yozsangiz bo'ladi. Rahmat. Nigoraxon. Sanki gapiravering, to'xtadingiz Nigoraxon. Xo'p. Haligi aloqamiz uzilishdan oldin bir mavzuni boshlagan edik, adashmasam. Bugungi vaziyatdan kelib chiqib, mana hozir sizlar ham onlayn arzon apteka tizimini yo'lga qo'ygansizlar, bilishimcha. Shu bugungi holat qanchalik apteka tizimida, mana onlayn tizimi oldindan bu nima qilgansizlar, qanchalik buni ta'siri bo'lyapti? Nima o'ziga yarasha kamchiliklar bor ekan, balki bu tajribangiz bo'yicha ham bir do'stlashsangiz, shundan kelib chiqib qo'shimcha savol javoblarni olib boramiz. Marhamat. Husan aka, bizani mana shu servisimiz Arzon apteka, bu onlayn aptekalarda, dorixonalarda narxlarni, dorini bor yo'qligini onlayn tarzda ko'rib turish imkoniyatini beradi. Manimcha bu hozir bizda juda anaqa yuzerlarimiz, foydalanuvchilarimiz ko'payib ketdi shu oxirgi 15 kun ichida, bir oy ichida, chunki odamlar apteka ma apteka yurmasdan uyda o'tirib, mana shu o'zini smartfoni orqali, bot orqali yoki bizning ilovamiz orqali ana shu kerakli dori qaysi dorixonada o'zlarini yonida borligini ko'rishga imkoniyati bor. I bu o'sha ijtimoiy masofani saqlashga juda ham katta yordam beradi, chunki odamlar yarim kunlab ko'chada yurmasdan o'sha o'ziga kerakli dorini arzon narxda o'ziga yaqin bo'lgan dorixonadan topishga mashaqanga bir sharoit bor-da. Yana uzilish bo'ldi. Azizlar, endi mana Nigoraxonda mancha internet sotuvi telefondan kirishlari inobatga olgan holda zo'y bo'lib turibdi. Boya anonslarimizda aytib o'tdik. Bu haftada mana xudo xohlasa tabletka va boshqa muxlislarimizdan tashqari keyingi haftada ham yaxshi mehmonlarimiz bilan murojaat qilib turibmiz. Juda ko'p muxlislarimiz mana shu onlaynda yozishyapti: Hasan aka, Shahadaliyev taklif qiling. Hasan aka, mana Bekzod Qoshimov taklif qiling dedik. Mana Bekzod Qoshimov bilan taklif qildik. Keyingi hafta emas, aslida bugun hafta juma kuni ikkita ko'rsatuv reja qilinmoqda. Shahadaliyev bilan ham keyingi hafta shanba kunga reja qildik. Xudo xohlasa mana koronavirusda tibbiyot sohasi vakillari bilan ham suhbat qiling. Bu narsani ahamiyati, muhimligi yoki deylik qanaqadir bir tahdidlari bormi degan fikrlarni aytishdi. Ular bo'yicha ham mana hozir Bahrom aka Magzum bilan gaplashyapmiz. PNET asoschisi Botir aka bilan bugun gaplashdik. Ular bilan xudo xohlasa rejalar ustida gaplashib turibmiz. Ular o'sha Lebazar mavzusida, ularning ayollari Nigoraxon bilan onlayn ta'lim, Xan akademiyani bugungi o'rni haqida, koronavirus vaziyati, farzandlarimizga qanaqa mavzularni yoritish reja qilishdi, ularni gaplashdik. Sherzod aka Qudrat Xo'jayevga manatda yozdim, ko'pchilik sizlarni so'rashyapti. Sherzod aka Shermatovga ma'lumot yozdim, Zafar aka Qoshimovga yozdim. Alloh nasib qilgan bo'lsa, Xudo xolisa vaqtlari bo'lsa, sharoitlari bo'lsa, imkoniyatlari bo'lsa, albatta ularni ham taklif qilamiz. Xudo xohlasa suhbatimiz davom ettiramiz. Nigoraxon, boyagi so'zingiz tugab qoldimi? Nima tugatildimi? Yangi savolni beringmi yo oxirgi qilishingiz kerak bo'ldi. O'sha o'zimizni servisimiz haqida ozgincha aytib o'tdim. Kerakli vaqtda kerakli narsa yaratgan ekanmiz. Xursandman. Yaxshi bo'ldi, foydali bo'ldi. Foydali bo'ldi hozir hammaga, juda katta foydasi tegdi. O'shaning uchun koronavirus haqidagi boyagi kanalimizda ham bizani mana shunaqa ma'lumot berishdi, bizga haqimizda, rahmat.
И көп адамлар хазір ошандан foydalanishyapti. Hasan aka ruxsat bersangiz shu nimaga mavzuga oid savol bo'lgan ekan, Odil aka Mirzayev yozibdilar. Nigoraxon, nima deb o'ylaysiz? Karantindan keyin, karantin davrida, umuman shundan keyin mana shu online startaplari bir balkim yaxshi bo'ladi deyishyapti ko'pchilik. Sizni shu holatga munosabatingiz. Bizani mana muxlislarimiz ko'p yoshlarda, hammalari online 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 deyapsizlar. Mana siz onlayn platforma yoki onlayn tizimlarni loyihasida ishlayapsiz, arzon apteka tizimi ham. Shularni qanaqa rivojlanadi? Nimalarga e'tibor berish kerak? Hozirdan mana bo'sh paytda uyda o'tirgan paytda nimalarga e'tibor berish kerak yoshlarimiz, shu sohaga qiziqqan insonlar? Shunga munosabatingizni bildirsangiz, menimcha kimgadir qiziq bo'ladi bu. Marhamat. Mani fikrim shunaqaki, mana shu koronavirus pandemiyasidan keyin keskin rivojlanib ketadi onlayn soha. Albatta, bu kelajakni qanaqadiram sohalari. Hozir mana shu kodingga o'rganish kerak yoshlar agar vaqtlari bo'lsa. Menimcha karantin vaqtida juda ko'p Coursera, har xil universitetlar, katta-katta nufuzli universitetlar tekinga bilim berishyapti hozir. Juda ham foydalanish kerak va eng keraklilarini ayniqsa mana shu onlayn marketingga tegishli yoki o'sha dasturlarni yaratishga startaplar haqida juda katta ko'p ma'lumotlar hozir bor. I ayniqsa mana shu biznesda onlayn bizneslarga men investorlarni ham e'tiborini qaratmoqchiman. Chunki hamma bildi hozirgi vaqtda endi bilinib turibdi-da bu narsa. Ko'chaga chiqib boya aytganimdek benzin yoqib biror joyga borib ishni hal qilish kerak emas bo'lib qolyapti. Ko'p narsalarni internet orqali mana bugungidek ko'rishib turishga nasib qildi. Ko'p narsalar mana shunaqa onlayn digital sohasi orqali muammolar yechilishi mumkin ekan. Bu narsalarga talab katta bo'ladi. Har xil mana shunaqa digital instrumentlarga talab katta bo'ladi. Rahmat. Nigoraxon, haqiqatan ham yaxshi suhbatlar bo'ldi. Hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, siz uyda o'tiring. Biz siz uchun ovqat yetkazib beramiz. Bu ham onlayn yechimning bir yorqin namunasi. Maxwell loyihasi operativ darajada Hasaniga bir kunda 2 minglab, 3 minglab inson sizlarni o'tirib tomosha qilib turgan bir paytda biz albatta shu sizlarni muxlisilarni xizmatida bo'lsak xursand bo'lamiz deb murojaat qilishdi. Ko'plab kundan kunga Infactor loyihasiga biz ham mana shunaqa reklamani o'z mahsulotlarimiz yoki xizmatlarimizni qo'ysak, joylashtirsak bo'ladi degan murojaatlar tushyapti. Albatta sizlar murojaat qilinglar, sizlarga qadriyat yarata olsak bizani suhbatimiz bilan bir qatorda sizning kompaniyangizni mahsulotini yo xizmatini bizani muxlislar ko'rib o'zlari uchun kashf qilishiga sababchi bo'la olsak albatta xursand bo'lamiz hamkorlikdan. Yana bir ikkita savollar tushibdiki, Nigora opa, arzon apteka dorilar dastavkasini ham yo'lga qo'yganmi yo qo'yish rejada bormi yo karantinda shu loyihani amalga oshiryapsizlarmi, shu haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Biza albatta arzon aptekada dastavkani o'sha uyga yetkazib berishni yo'lga qo'yish hozir arafasidamiz. Lekin bir narsani men aytib o'tishim kerak. O'zbekistonda bu narsani amalga oshirish oson emas, chunki bizning qonunchiligimiz hali bu narsaga 100% ruxsat berilmagan. Va mana shu prescription deydi, boyagi retsept bo'yicha beriladigan dorilarni mana shu patsientlarga, iste'molchilarga yetkazib berish mexanizmlari yo'lga qo'yilmagan. Biz hozir shu narsani kutib turibmiz. Farm komitet, Oliy majlis yoki kabmin mana shu qonunchilikni qanaqadir ham yo'lga qo'yishini shu optimallashtirishni biza shu texnika tarafidan biza tayyormiz.
har daqiqada bunu amalga oshirishga. Lekin hozir bir xil kompaniyalar dastavkani qilishyapti. Ular faqatgina mana shu retseptsiz, bez retsepturni preparat deydi. Biz o'ylaymizki, ayniqsa shu bez retsepturni preparatni ko'pincha o'zlari aptekagacha yetib boradigan odamlar olishadi-da. Uyga dastavkani shu retsept orqali onkologichiski, keyin har xil gipertoniya yoki endokrinologiya patsientlari uchun bu narsa talab kattada. Ularni dastavkalari, dorilari asosiy preparatlari asosiy shu retsept orqali. O'shaning uchun biz hozir shu narsani kutib turibmiz. Qachonki shu narsaga ruxsat 100% berilsa, biz dastavkani boshlaymiz. Yaxshi, Nigoraxon yana bir yaxshi savol tushibdi. Arzon apteka prilajenzi juda noqulaylik vaziyatlar bor deyaptilar. Bu noqulayliklar haqida reklama tanaffusidan keyin savolni beraman, unga javob berasiz. Azizlar, efirdan uzoqlashmanglar. Hayotda qayerda turishing juda muhimdir. Hayotga qayerdan boqishing ham, chunki to'g'ri joyda tursang, odamlar seni ko'rgan joylari ham to'g'ri bo'ladi. Agar niyating eng zo'riga ega bo'lish bo'lsa, orzudan boshla va eng zo'riga olib boruvchi yo'l o'zini namoyon qiladi. Toshkent hayotida yangi sahifa ochilmoqda. Nest. Sizni savdo ofisimizga taklif qilamiz. Qaytgancha bizga kelishingizdan oldin hozirgacha bilganlaringizni unuting. Nest, the best. Xo'p, Nigoraxon efirda mi? Menimcha Nigoraxon efirda ko'rinmayaptilar. Ha, Nigoraxon, sizni men efirda ko'rib turibman. Efirdamiz, Nigoraxon. Nachada savol shundan iboratki, Rustam Shukurov yozibdi, iltimos savolni bering. Arzon aptekasi prilajenisi juda noqulay. Telegram bot qulay, lekin unda 3 tadan ortiq zapros yuborib bo'lmayapti. Iloji bo'lsa Telegram botdagi cheklovni olib tashlasa va nima uchun prilajen noqulayligi haqida ma'lumot bersa. Mana Shuhratga savolim bor edi. Sal o'sha ilova prilajeniyani nimasi noqulay deb ozgincha yozib yuborsalar, men ungacha shu ikkinchi savollariga javob berib turardim. Nimaga cheklov qo'yilgan deb. Hammamiz bilamiz, ilovadan foydalanish qulayroq. Chunki bizda ilovada masalan, o'sha o'zingizda yoningizdagi aptekalarni topishingiz mumkin. Yoki masalan, aptekada qachon oxirgi marta shu danniylar yangilangan degan joylar bor, ehtimol ko'rib turasiz. Masalan, mana shu dorixona 3 soat oldin yangiladi danniylarni, yoki 15 minut oldin, yoki 1 kun oldin. O'shaning uchun Nigora opa, prilajenda rayon va город bo'yicha sartirofga qilish qiyin, bot esa funksiyada juda qulay. Botdagi cheklovlar. Prilajeniyani yaxshilab o'rgansinlar. Prilajeniyada juda ham oson uni topish. Prilajeniyada ayni mana shu o'zingizni lokatsiyangiz bo'yicha topish osonroq. И har bitta shu IT sohadagi yoki mana shunaqa digital biznesni olib borayotgan odam sizga aytadi, bot Telegram botdan ko'ra albatta biz hammani o'sha prilajeniyaga o'tkazish niyatimiz bor, chunki bu biznes tarafdan ham yaxshi, hamda shu iste'molchini foydalanishi uchun qulay bo'lgani uchun biz mana shu cheklovni qo'ydik. Albatta keyin targeting degan narsalar bor, bu bizga kerakli narsa. Kelajakda masalan birorta reklama berayotganda edi, ochiqchasini aytaman, biz biznes haqida gapiryapmiz hozir bu yerda. Masalan
target qilish bizga osonroq, chunki prilojeniyada biz ko'rib turamiz, bu odam nimani izlayapti, qaysi joyda joylashgan. Keyin u masalan yosh erkak kishi bo'lsa, unga masalan yosh katta onaxonlar ishlaydigan dorilarni targeting qilmaymiz. To'g'rimi? Yoki masalan ayol kishi yoki erkak kishiga kerakli dorilarni endi bu hammamiz bilamiz targeting nimaligini. Keyin yangi har xil yangi narsalarni biza tatbiq qilsak, o'sha yangiliklarni albatta ilovada prilojeniyada qilish oson. Chunki bot bermaydi bunaqa har xil qanaqa vazmojnosti. Bot imkoniyatlari chegaralangan. Imkoniyat Ha, bot albatta bu messenger. Telegram bu messenger da birinchi navbatda. Nigoraxon, shu yerda bir qo'shimcha savol tug'iladi. Mana hozir karantin davrida hamma ko'chaga chiqa olmaydi degan bir paytda haqiqatan ham davlat haligi millionta yozuvchi nima deydi, programmist qilaman deganda ham unaqa nima bo'lmagandi. Hamma uyda o'tirganligi uchun odamlar IT sohasiga, onlayn sohasiga majburlikdan ham kirib, kirib qulayliklarini sezib, qaytaga karantin tugasa ham ko'p narsani uydan qilsak bo'larkan deydigan ma'nodagi holatlar ko'p bo'lyapti. Jumladan masalan Le Bazar'ni oldin shuncha reklama qilsa ham birov kirmasdi, hozir hamma Le Bazar qulayligini bilib, bir kunmas 2 kun, 3 kunlab zakazga bo'lsa ham odamlar o'rganib shu narsa tayyor bo'ldi. Sizlardagi nimada bir o'zgarish bormi mana shu onlayn davrida? Arzon apteka loyihalarda ham qanaqadir bir statistik o'zgarishlar bormi? Bundan keyin insonlar yana qanaqa bir onlayn nimalarga, masalan apteka sohasidagi nima yo'nalishlarda ehtiyoj katta bo'ladi? Shu narsalarga ham fikringizni bildirsangiz. Ha, juda oshib ketdi, keskin oshdi bizani shu foydalanuvchilarni soni. Hamma maska izlaydi birinchi navbatda. Biz albatta ko'rib turibmiz, doimiy ravishda mana shu narsani monitoring qilamiz. Odamlar nima izlashyapti? Nima izlashayotganida birinchi 10 ta poisklar bu har xildagi maska, qora maska, filtrli maska yoki sanitizer, shu qo'lni nima qiladigan antiseptiklar. Odamlar o'zlari izlashni boshladi. Keyin bizda mana shu повторный пользователь deymiz. Повторный bu masalan ikkinchi marta yoki uchinchi marta foydalanayotgan odamlar, bularning ham soni juda ham oshdi, chunki ko'plar masalan o'sha prilojeniyani yoki botga kirganda bir oyda, ikki oyda bir marta foydalanib o'tirishardi. Ular hozir har kun kirishayotgan bo'lgan. Kunlik o'sha poisk deymiz biz, kunlik o'sha izlashlarni soni ham juda ham oshdi. Hozir 70-80 mingdan ham oshib ketgan kunida o'sha izlanayotgan preparatlar soni. Boshqa shu savol tushibdi-da, mana sizlarning loyihani monetizatsiyasi qayerdan? Sizlar aptek emassizlar. Demak, sizlarda dastlabki masterchiligingizlar. Arzon apteka loyihani monetizatsiyasi qaysi nimadan mo'ljallangan degan ma'nodagi savol. Biznes model. Biznes modelingiz. Bizning biznes modelimiz shunaqaki, bizda bor soft mana shu aptekalar uchun aptekani butunlay faoliyatini avtomatizatsiya qilayotgan programma obezpechenie deyiladi. Yechimlar bor-a? Yechim F-apteka degan, hozir O'zbekistonda 2500 apteka ishlatadi. Va bizning monetizatsiya joyimiz, bizlarga aptekalar mana shu arzon aptekada danniylarni berish uchun to'laydi. Har oylik abonentskiy plata. Va yana bitta bizda bor aptekalar bilan poставщик distributorlarning orasida ham biz hozir marketplace yaratganmiz. U yoqda 300 ta hamma distributorlar bor va bizda shu aptekalarimiz, hamma aptekalarimiz o'sha marketplace'da qatnashadi va aptekalar ham distributorlar ham unga ham bizga xo'p, Garaxonni nimalari uzilib qoldi. Yana efirga qaytgunlarcha men yana bir ikkita
murojaat qilingan muxlislarimiz savollarini javobini berishga harakat qilaman. Hasan aka, Husan aka, Ibrohim G'ulamov ham imkon bo'lsa taklif qilsangiz deb yozibdilar. Albatta biz Ibrohim G'ulamovga ham yozdik. Boya aytgandek Sherzod Qudratxo'jayevga ham yozdik, Sherzod aka Shermatovga ham yozdik. Endi tushimiz o'tmaydigan insonlarni yozyapsizlar. Hasan aka Alisher Usmonov, Jahongir Ortiqxo'jayevni, bizlar ularga hali o'sha unaqa yaqin olib yozib bizaga kelinglar yo nima qilinglar deydigan darajada hali nimamiz kalibrimiz sayozlik qilish ehtimoli bor. Alisher Usmonov, endi agar men bilmayman O'zbekistonda qaysi kanalga yo qaysi jurnalistga intervyu berganlar. Jahongir aka, endi menimcha hozirgi juda katta mas'uliyatli davrda ularni vazifalari, ishlari ko'pligidan kelib chiqib bizani hozircha platformamizga bezovta qiladigan darajada yo chaqirsak bo'ldi, bugun yaqin olib bilan Nigorxonga o'xshab boshqalarga o'xshab chaqirsak kelishgacha ma'lum, demakki orada hali biza vaqtimiz bor. Alloh nasib qilgan bo'lsa biz ham niyat qilamiz inshaalloh ular ham mas'uliyatli davrlardan o'tib olishsa kelishadi. Lekin mana Alisher Sa'dullayev aytdik, ular ham haqiqatdan ham hozir juda katta ijtimoiy mas'uliyat sohasida katta ishlarni qilishyapti, boshqa davlat rahbarlari bilan bir qatorda ular kelamiz deyishdi. Nasib qilsa umid qilamizki boshqa insonlar ham keladi inshaalloh. Nigoraxon, efirdasiz, yana bir savol bor edi. Asosiy mavzuga qaytadigan bo'lsak, fors major holatdagi kommunikatsiyaga ko'pchilikda hali shakarni ozi shirin degan narsa bor, nedabor bor, peribor bor, kommunikatsiya kam bo'lishi pluslari va minuslari bor va ko'payib ketishi pluslari va minuslari bor. Hozir mana koronavirus tufayli o'ta ko'payib ketgandan sog'lom odam ham man koronavirusga chalindimmikin degan haligi vahima pandemiyasi ham paydo bo'lib qoldi. Shu zolotoy sredina pastda ham, zolotoy sredina tepada ham qanaqa bo'lishi kerak, qaysi paytda biz bilishimiz kerakki ko'payib ketdi, oshirib yubormaylik, qaysi paytda kam bo'ldi, shuni SWOT analizlari haqida aytib bersangiz. Menimcha hozir mana shu koronavirus, agar biznes nuqtai nazaridan gapirsak, har bitta kommunikatsiyamizni albatta bu muammo haqida aytmasdan qilolmaymiz. Albatta, endi har bitta biznes ham endi hech narsa bo'lmayotganda o'zini tutsa nidoda, to'g'rimi? Odamlar aytishadi, sizlar o'zi qayerda yashayapsizlar, boshqa sayyoradami, boshqa davlatda ham emas. Lekin shu narsani ham inobatga olish kerakki, sizni dovushingiz yo'qolib qolmaslik kerak. Mana shu hamma hozir kanal bormi, Facebook bormi, Instagram bormi, hamma koronavirus haqida davlat organlari ko'p gapirishyapti. Ayniqsa mana shu SMI, har xil novostnoy saytlar hamma shu haqida gapirganda biznes ham ko'proq intensivroq bo'lishi kerakda kommunikatsiyasi. Masalan, oldinlari o'zingizlarni SMM da masalan bir haftada bir marta yoki bir haftada ikki marta yozgan bo'lsangiz, hozir kunida ikki martadan yozish ham menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu normal holat, chunki sizlarni dovushingiz yo'qolib qolmaslik kerak. Mana shu koronavirusi haqidagi ma'lumotlarni tagida ko'proq gapirsa, menimcha ko'p qancha ko'p gapirsa shuncha yaxshi hozir. Qasaniki bo'ldi. Kommunikatsiyani ko'proq kimga qilaylik? Mijozlarimizga ham, xodimlarimizga ham, kimga nisbatan beparvo bo'lmaylik. Bir xil rahbarlar bor, haqiqatdan aytganingizdek, kommunikatsiya deganda o'zi dodirab qoldi, o'zi sarosimaga tushib qoldi, o'zi hali noaniqlik holatida turibdi. Komandaga qanaqa ustanovka berishimiz kerak, komanda bilan qanaqa kommunikatsiya qilishimiz to'g'ri va qanaqa kommunikatsiya qilishimiz noto'g'ri va mijozlarimiz bilan kommunikatsiya deganda o'sha juda ko'p nimalar bor. Hech kim bilan kommunikatsiyani to'xtatmaslik kerak, chunki masalan ko'pincha odamlar hozir uydan ishlashni ishtima qilmaslik, ish to'xtab qoldi yoki firmamiz tugab qoldi yoki biznesimiz masalan inqirozga uchradi, men ishsiz qoldim degan fikrlar bo'lmasligi kerak ishchilarda. Doimiy ravishda ishchilar bilan gaplashib,
ularga mana shunaqa poddержка qilib, o'zlariga qiyin bo'lgan holda ham boshliq top menejerlar hamma bilan gaplashib turish kerak manimcha. A mijozlar bilan ham to'xtovsiz kommunikatsiyada bo'lib turish kerak, to'xtovsiz. Kecha menga masalan juda ham yoqdi Bon kafening kommunikatsiyasi SMS tarzida keldi. I birinchi navbatda shu odamlarni hozir nima qiziqtiryapti? Ularning hissiyotlari, empatiya deydida. Empatiya degani bu o'sha o'zingizni mijozlaringiz yoki o'sha gaplashib turgan odamingizmi yoki o'zingizni o'sha hamkoringizmi ularni his tuyg'ularini inobatga olgan holda kommunikatsiya qilish. Masalan, Bon bugun men masalan ulardan kofe va shirinlik zakaz qildim. Чистое и безопасное приготовление деп жазышкан. Чүнки биз үчүн, масалан, хазыр бу нерсе жүдө эм мухим. Мана шунака хавфсизлик, соглик тарзда тайёрланган махсулот. Биринчи навбатта сизни мижозларыңызды нима кызыктырыпты хазыр? Хавфсизлик биринчи навбатта. Yana hozirgi oxirgi kunlari menimcha mana shu yuzaga kelgan qanaqadir ham odamlarning ehtiyoji bu hamyonboblik deydimi? O'sha tejamkorlik. Chunki biz hech kim bilmayapti hozir qachon bu tugaydi, to'g'rimi? Qancha bizani o'sha tejab qo'ygan yig'ib qo'ygan pullarimiz, mablag'larimiz qanchaga yetadi. O'shaning uchun ko'p brendlarga hozir agar dastavka qilayotgan brendlar bo'lsa ham shu arzonroq. Bizda mana shu tekin, dastavkaning o'zi tekin. Yoki masalan, oldinlari qimmat narsalar ko'proq ketgan bo'lsa, hozir arzonroq. Mana shunaqa tejamkorlikka odamlarning mana shu hissiyotiga ham qanaqadir ham amal qilgan holda kommunikatsiyani davom etish kerak menimcha. Shu biz sizlarni pulinglarni, sizlarni mablag'inglarni tejab qolamiz va xavfsiz, sog'lom, xavfsiz narsa degan mana shunaqa asosiy o'sha kommunikatsiyani missiyasi bo'lish kerak. Nigoraxon, juda yaxshi suhbat bo'lyapti. Mana endi bugun biz Hasan aka bilan maslahatlashdik. YouTube'dagi nimalar bilan imkon darajasida shu 1 soat darajasida ulgurishga harakat qilamiz. Hurmatli do'stlar, Nigoraxonga umma biznesingizda xodimlar bilan bo'lgan aloqa, jamiyat bilan bo'lgan, mijozingizlar bilan bo'lgan oid nimadir savollaringiz bo'lsa, bu yaxshi imkoniyat, bemalol yozsangiz biz qo'limizdan kelganicha qolgan 20 minut ichida berishga harakat ertangi kunda mana o'zingiz bo'lar ekansiz qanaqa mavzuda savol javoblar bo'ladi ishda ana kuni biz Hasan aka bilan kelamiz suhbat uyushtirganimizda shunaqa bo'ldiki bizga juda ko'p tomonlama savollar berildi. Hatto kecha Nargiza bilan nima qilganimizni Hasan aka, Husan aka shu psixologiyasiga oid, farzand tarbiyasiga oid har tomonlama savolga sizlar ham fikringizni bildirsangiz degan ma'nodagi savollar bo'ldi yoki bu yerda ham bir ikkita savollar shaxsan bizga qaratilgan savollar bo'lyapti. Shuning uchun Alloh nasib qilsa ertaga birga bo'lsanglar, nima qanaqa savollaringiz bo'lsa, o'tgan gal Hasan aka o'qib men javob bergan bo'lsam, ertaga nasib qilsa men shu sizlar bergan savollarni o'qib, filtr qilib, ketma-ketlik bo'yicha Hasan aka bilan yuramiz. O'shaning uchun qanaqadir qisqa mavzu qilmaymiz-da, imkon darajasida kengroq savol-javoblar formatida suhbat olishga harakat qilamiz. Hasan aka, men qo'shimcha qilaman, azizlar, menga juda ko'pchilik hozirgi kunda kriz paytida savdo bo'limini qanaqa tashkil qilay? Qana qilib perezagruzka qilay? Ko'plab u yoki bu kompaniyalardan aktivlashib qoldi, aktivni prodaja. Menga Telegram orqali savdo takliflari bilan chiqishyapti. Facebookda chiqishyapti yoki telefon tele kommunikatsiyaga chiqishyapti. Shunda bir ikkita suhbatlarni ko'raman-da, xatolarni ko'raman. Mana men degan nomdor kompaniyalarning endi meni soham marketing, meni soham savdo tizimi. Ko'pchilik mana hozir aytadiki, Hasan aka B2B prodajada qanaqa qilishim kerak? Meniki длинный prodaja bor, kimdadir qisqa prodaja bor, korotki сделкалар bor, qimmat prodajalar bor. O'shaning uchun shular haqida savollarim bor deb shaxsiy lichkamga yozdim, aytdim, azizlar, men ham shaxsiy hayotimning paytida sizga lichkaga javob bera olmayman. Mana xudo xohlasa payshanba kuni aynan mana shu sizlarning javobingizga, savollaringizga javob berish maqsadida 20:00 da efirda bo'laman.
savdo tizimiga oid, marketing tizimiga oid, kompaniya strategiyasiga oid, yana deyli shaxsiy boshqa-boshqa savollaringiz bo'lsa, albatta javob beraman. Shaxsiy yana savolim kelib qolsa-chi degan, har kun efirda biz savolingiz kelib qolsa, qo'ldan kelsa javob beramiz. Lekin shu bilan bir qatorda ko'p muxlislarimizdan murojaat tushyaptiki, u yoki bu sizlarni kompaniyalarda, loyihalarda efirga chiqqan insonlarni Zoom orqali korporativ trening ko'rinishida yoki deyli individual consulting ko'rinishida yoki top menejerlar bilan instruktaj ko'rinishida jalb qilsak bo'ladimi deb murojaat qilishyapti. Albatta shogirdlarimizga iltimos qilamiz, Infactor hamkor degan kanalga yoki Telegram accountga yoki telefonga murojaat qilsangiz, mana yaqinda Shuhrat Xoltoyev bilan korporativ treninglarni iltimos qilishdi, ularni tashkil qilishda yordam berdik. Ulug'bek Hojiahmedov bilan bo'ladimi, Nigora Akilova bilan bo'ladimi, Alisher Sayev bilan bo'ladimi, o'zimizni vaqtimiz mabodo bo'lsa o'zimiz bilan bo'ladimi, mana moliyaviy boshqaruv husan ekan, strategiya, boshqa bo'yicha ko'plab zaproslar tushib turibdi. Qaytanga limonni limonad qilib onlayn jarayonda shaxsiy mana efirda bera olmaydigan savollarimni platni konsalting sifatida murojaat qilsak bo'ladimi, platni onlayn trening murojaat qilsak bo'ladimi deyishdi. Albatta bu masalada ham ehtiyoj bo'lsa biz Infactor loyihasi jamoasi yordam berishga harakat qilamiz. Xo'p, mana Nigoraxon efirga qo'shildi. Nigoraxon, bu yerda savollar kelishni boshladi. Mana masalan Azam Ashrafovich yozyaptilar. Biz masalan ishxonamizga PR menejer ishga olmoqchimiz. Ularni oylik vilkasi bizni bozorda qanaqa, yaxshi PRchini qanaqa aniqlasa bo'ladi? Shu mavzularda ham bir tavsiyalaringizni bersangiz, bu yozdi Nigoraxon. O'zi kimlarga kerak PR menejer, kimlarga kerak emas, bunisini ham aytsangiz. Hozirgi vaqtda bir yaxshigina dolzarb qanaqadir ham katta talabga ega mutaxassis bo'lib qolyapti. Biz hozir texnikum biznes maktabida PR kurs o'tdik, 10 kunlik o'sha PR menejerlarni tayyorlaydigan. Agar kimda talab bo'lsa, menga yozib yuborsanglar yoki Instagramda yoki Facebookda man shu o'sha guruhdan biror kimni balki taklif qilardim. PR menejer oyliklari albatta o'zini o'sha kvalifikatsiyasiga bog'liq. Katta-katta nufuzli kompaniyalarda 2,5 ming, 3 ming dollargacha bor oyliklar. Boshlang'ich oyliklari g'izati 500 dollardan boshlanadi, chunki PR menejerda juda katta mas'uliyat katta unda. O'sha kompaniyani imiji PR menejeri qo'lida bo'ladi. Endi bundan xulosa qilsa bo'ladiki, Nigoraxon kichkina endi ishini boshlagan kompaniyalarga, kichkina rasmiy kompaniyalarga bu narsaga unaqa katta ehtiyoj yo'q ekan, to'g'rimi? Chunki 500 dollar, 1000 dollar, 2000 dollar bu ancha miqdorda turgan katta korxonalarga kerak ekan degan fikrga kelyapman-da men, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ko'pincha PR menejer endi o'sha klientlar mijozlari ko'p, masalan, mobil kompaniyalar, mobil aloqa kompaniyalari da yoki katta-katta supermarketlar o'sha mi yoki FMCG kompaniyalarmi ishlab chiqaruvchilarda kerak bo'ladi. Chunki ularning mijozlari ko'p bo'ladi, kommunikatsiyalari ko'p bo'ladi. Va o'sha ichki kommunikatsiya ham ishchilari ko'p kompaniyalarga kerak bo'ladi PR menejer, chunki PR menejer ichki kommunikatsiyalarni ham amalga oshiradi. Ko'pincha kichkina kompaniyalarda o'sha PRni funksiyasini ko'pincha yoki o'sha bosh direktorni o'zi yoki marketolog amalga oshiradi. Husan aka, Nigoraxon yana bir ikkita yaxshi savollar tushgan ekan. U savollarga esa har doimgidek reklama tanaffusdan keyin davom ettirar ekanmiz. Aziz muxlislar, Infactor kanalidan uzoqlashmang, reklamadan keyin Nigoraxonga chiroyli savolga chiroyli javob topamiz. Lebazar.uz saytiga kiring yoki maxsus ilovani mobil telefoningizga ko'chirib olib, internetdan kerakli mahsulotlar xaridini biz orqali amalga oshiring. Ham vaqtingizni, ham naqdingizni tejang. Mahsulotlarni vaqtida va sifatli yetkazib berishni kafolatlaymiz. Lebazar.uz.
Azizlar, suhbatimiz devam etmemiz. Yaxshi savol keldi menga. Online platformalarni tuzishda mana shu kungacha qaysi eng katta muammolarga duch keldingiz? Bugun aynan karantin, koronavirus, pandemiya davridagi muammolar qaysi ko'rinishga keldi? Va nasib qilsa karantin o'tgandan keyin krizis keladi deyshotdi. Qaysi muammolar bilan duch kelishingiz mumkin? Shu haqida javob bersangiz. Bizani muammolarimiz endi mana shu O'zbekistondagi hamma biznesga xos muammo. Bu birinchi navbatda kadr muammosi, kadrlar muammosi. Kvalifikatsiya, baland kvalifikatsiyali yaxshi kadr topish qiyin. Chunki bizda anchagina shu 2-3 yil oxirgi 2-3 yilda biznesda yaxshigina rivojlanib, ishchilarga talab katta bo'ldi. Biz ham mana shu muammoga duch keldik. Ikkinchi bizani muammomiz bu ham hamma shu digital sohasida O'zbekistonda faoliyat ko'rsatayotgan kompaniyalarga xos muammo bu shu mijozlarda internet pastligi, internet tezligi pastligi hamda shu digitalizatsiya degan ko'rsatkich past. Boshqa davlatlarga qaraganda bizda kamroq odamlar shu internetdan foydalanishadi. Shu bu muammo. Albatta bizda yana bitta muammo bu mana shu sohani yaxshi tushungan investor topish muammo. Bu sohada juda katta kelajagi katta. Ayniqsa bugungi kunlar buni ko'rsatib turibdi. Lekin bunga qaramasdan bizni izlagan investor bu deydi. Smart money investor izlamoqdamiz hozir. Yaxshi shu sohani tushungan va mablag'ga ega. Biz ham bilan birgalikda kelajakka rivojlanishga, birgalikda biz ham bilan rivojlanishga tayyor investor topish qiyin bo'lyapti. Shu moliyaviy bu muammo emas. Bu har bitta startup, har bitta kompaniya. Azizlar, yana Nigoraxonda uzilish bo'ldi. Bir ikkita yaxshi savollar kelgan ekan. Hozir efirga chiqib qolsalar, men takrorlashga harakat qilaman. Men eshitilaman, Azizbek. Gapiring. Menga savollar kelgan ekan. Mana hozir investor haqida mavzu bo'ldi. Hozir nasib qilsa efirga chiqqanlarda hammamizda shu investor jalb qilish masalasi, biznesimizga, g'oyamizga investor jalb qilish masalasi aktual mavzu bo'lib qolgan. O'sha savollarga ham javob bersalar, ozmi ko'pmi investor jalb qilishgan bilishimcha arzon optika degan savollar kelgan ekan. Nigoraxon, bu savollarga javob bering, boyagi suhbatingiz uzilib qolgan joydan. Keyingisi сразу ulanib ketadi. Investor muammo dedinglar, lekin shu kungacha adashmasam arzon optika investor jalb qildi. Investor jalb qilish mexanizmlari, psixologiyalari va investor jalb qilishdagi xatolar, nimalarni xato qo'yishimiz kerak emas, o'shalar haqida ham javob berib, keyingi savolga ulab ketsangiz. Investorlar bilan ishlash O'zbekistondagi startaplar yoki O'zbekistondagi mana shunaqa digital sohadagi loyihalarga bu juda ham bir qanaqadir yangi tajriba. Masalan, Amerikalarda mana shu venture investitsiyalari yoki Yevropada yoki Dubaylarda masalan, ularda ancha rivojlangan mexanizmlari ham rivojlangan. Bizda hali uncha rivojlanmagan. Bu borada men IT parkga alohida bir minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Ular ham tajribasi bo'lmagan holda, lekin mana shu yangiliklarni tatbiq qilishda charchamay, bir yil ichida ancha ko'p qanaqadir ham yangiliklar, ancha ko'p islohotlar qilishga ulgurdi. Men minnatdorchiligimni bildirmoqchi edim shu IT park xodimlariga. Abdullohat, Farhod Ibrohimov o'zimiz yaxshi tanishlarimiz shu narsani hozir oldinga og'iga surib ishlab kelishyapti. Menimcha biz mana shu O'zbekistondagi digital sohani rivojlantirishni mana shu birinchilaridan bo'lsak kerak. Bizni loyihamiz Lebazar, MyTaxi loyihalarga o'xshagan mana shunaqa startaplar menimcha shu biz
kelajakda dinozavr bo'lamiz, xudo xohlasa. O'zbekiston IT sohasini. Aytganimdek, muammo bu eng katta muammo bu smart money degani. Bu degani mana shu IT sohani o'zi yaxshi tushungan va mablag'ga ega investor topish. Sarmoyachi. Chet eldan ko'pincha biz hozir gaplashib kelayotgan sarmoyachilar bu chet el sarmoyachilari va O'zbekistonda ham bir nechta mana shu katta-katta biznesmenlar yoki qanaqadir biznes tizimlar qiziqishib hozir mana shu ular bilan shu hamkorlik haqida gaplashib kelyapmiz. Shu kungacha qanchadir bo'lsa ham jalb qildinglarmi pul, oldinglarmi kimdandir? Qanday oldinglar agar olgan bo'lsanglar? Endi qanaqasam kommersiya tayini deydi. Masho hammaga endi potensial investor bo'lsa, biz albatta gaplashamiz bu narsani. Bu unaqa yopiq ma'lumot emas, lekin bu ommaga aytayotgan ma'lumot emas. Efirda aytiladigan gaplar. Efirda. Endi hamma bizneslarning ham o'ziga yarasha qanaqadir sirlari bor, to'g'rimi? Nigoraxon, shu yerda yana ko'p savollar kelyapti muxlislarimizdan. Vaqtimiz endi oxirlashib boryapti. Men oxirgi savollardan bittasini o'qiyman. Rustam Karimov degan muxlisimiz yozibotdi. Nigora, mana ayollarga mos, opa singillarimizga mos onlayn bizneslar ochish bo'yicha nimadir maslahat, tavsiyalaringiz bo'lsa aytsangiz, chunki bugungi kunda mana ijtimoiy tarmoqlar rivojlanyapti. Ko'pincha qizlarimiz masalan oilaga moslab tarbiyalanadi, uyda ergatilgandan keyin nima qilinadi-yu, lekin bugun onlayn zamonida qizlarimiz ham bemalol qanaqadir uyda o'tirib onlayn bizneslarni qilish imkoniyatlari haqida fikrlaringiz, tavsiyalaringiz bersangiz zo'r bo'lardi. Marhamat. Nigoraxon yana efirdan uzilib qoldilarmi deyman, Hasan aka? Hasan aka? Xo'p, hurmatli do'stlar, mana shu internetchilik deydi bu yog'ini. Internet zamonimiz yaxshiligidan dalolat. O'shaning uchun hozir aloqaga kirgunlaricha biz qo'ldan kelgancha sizlar bilan yana aloqada bo'lib turamiz. Haqiqatdan ham bizga atalgan savollar ko'p ekan. Men hozir kommentlarni ko'ryapman. Alloh nasib qilsa, ertaga 8 dan keyin birgalikda bu savol javoblarni birga davom ettiramiz. Hasan aka? Nigoraxon qo'shildingizmi? Ertaga savol. Qizlar haqida, ayollar haqida. Menimcha ko'p hozir ayollar internet orqali anchagina bizneslarni rivojlantirib qo'yishgan. Bu onlayn magazin bo'lishi mumkin yoki kosmetika bo'yicha qanaqadir beauty blogerlar bor, qanaqadir psixologiya saytlarini ochishgan qizlar anchagina uyda o'tirib mana shu bolalari bilan yoki ko'p qizlar hozir mana shu qanaqadir ozish sirlari bormi yoki ayollar o'ziga qarash sirlari shu haqida bizneslar rivojlantiryapti. Lekin mani fikrim shunaqaki, qizlar ham masalan o'sha kodingga o'rganish uyda o'tirib va freelance holda mana shu katta-katta loyihalarga qo'shilsa ajabmas, nimaga ayollarni faqatgina shu ayollarni o'ziga xos bizneslari emas, boshqa bizneslarda ham yoki onlayn marketingga o'rgansa, yoki SMM o'rgansa, yoki targetingga o'rgansa, menimcha uyda o'tirib ko'p mana shunaqa bir yaxshi pul topayotgan ishlarni qilsa ham bo'ladi. Nigoraxon, mana hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, ora-chorada loyihamiz hamkori Asaxiyning kitoblarini anons qilib turishdi. Ko'pchilik muxlislarimizdan an'anaviy format savol tug'ildiki, munosabat ko'rsatuvida ana ko'ryapsiz. O'sha kitob. O'shani o'qidim, o'qib turibman. Nima qildi? Tavsiya qilasizmi shu kitobni? Mana shu savol shu haqida. Juda ham tavsiya qilaman. Nigora Akilova, qaysi kitoblarni tavsiya qilarlar? Mana shu kitobni tavsiya qilaman. Nima haqida bu kitob? Nima haqida shu kitob? Bu kitob bilasizmi, maqsad qo'yish haqida. Maqsad qo'yish haqida. Keyin bilasizmi nima haqida? Masalan, biz ko'pincha kerak emas narsalarga e'tibor beramiz, to'g'rimi?
bizi özümüzü, hayatımızı kıskalıgını kıskımıyımız. Lekin vaqt önce köp emas. Şu narsani bilish kerek. Bu hayatta endi qanaqadiram köp narsaga ulgurishga hamma harakat qiladi, lekin köp vaqtda bizga eng kerakli narsani e'tibordan tashqarida qoldiramiz. Mana shu haqida bu kitob o'qish kerak. Kerak o'qish kerak. Yaxshi. Kitobdan tashqari qaysi film maza qilib mana buni ko'ringlar, tavsiya qilaman. Ko'pchilikda hozir bo'sh vaqt bor. O'zingiz bir tavsiya qiladigan, infaktor muxlislarga filmingiz haqida aytsangiz. Ya. Eng oxirgi ko'rgan filmim Etamay degan film. Bu serial. Keyin juda ham qiziqarli psixologiya, mana shu psixologiya sohasidagi serial, Большая маленькая ложь. Juda ham qiziq serial, shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Qiziqarli mana shunaqa seriallarni. Yaxshi. Xo'p, Husan aka efirdamisiz? Hasan aka keyin bitta narsani qo'shimcha qilsam, Hasan aka. Kichkina, ha. Kommunikatsiya haqida, chunki biz endi asosiy mavzumiz bugun kommunikatsiya. Men aytmoqchimanki, ko'pincha homiylikni qanaqa kommunikatsiya qilish, homiylik haqida piar qilish kerakmi, yo'qmi degan savollar tushadida, odamlar endi kamtar unaqa savollarni berishmaydi. Eshitilyapti? Manimcha homiylikni piar qilish kerak. Homiylikni albatta piar qilish kerak, chunki sizga qarab boshqa odamlar ham shu narsani amalga oshirgisi kelsin. Men bilaman, shu o'zimizda islomda kamtarlik yoki bir yaxshilik qilsang aytma degan qanaqadir ham shunaqa mindsetlar, ustanovkalar bor, lekin hozir buni vaqti emas. Hozir agar kichkina homiylik qilsangiz ham bu narsa haqida yozsangiz boshqalarga o'rnak bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men masalan Zafar akamlar yoki Murat Nazarov, Murat Buildings, Korzinkalar homiylik qilganini aytishadi. Men o'ylayman, bu juda ham yaxshi tajriba. Buni hamma ozgincha homiylik qilgan bo'lsangiz ham yozish kerak, bu narsani piar qilish kerak, chunki sizga qarab boshqalar ham o'rnak olib shu narsani amalga oshiradi. Shu kommunikatsiya nuqtai nazaridan aytmoqchi edim. Nigoraxon, rahmat Hasan aka. Nigoraxon, men oxirgi savollardan bittasini beramiz. Mana hozir endi kitobni esladik, kinoni ham esladik, lekin uyda o'tirganda Если тебе достался лимон, сделай из него лимонад. Balkim hamma ham kitob o'qishga yo'qdir, yoki hammani ham mana orqamdagi turgandagi mana bu kitob javoni bo'lmasligi mumkin, bibliotekasi bo'lmasligi mumkin, siz o'zingizga Tomkis Kustopafigizmi degan kitob bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun YouTube kanallarni, nimalarni tavsiya qilasiz odam o'zini ustidan ishlash uchun, dunyo qarash kengayish uchun? Shu narsalarni ham bir aytsangiz, balkim siz bitta tavsiyangiz orqali kimgadir haqiqatan nigoratam shu narsani tavsiya qilib bir kirib ko'raylik degan ma'noda bir sabab bo'larsiz. Yana aloq uzilib qoldi. Hasan aka, Nigoraxonni internetlarda texnik muammo bo'lgani uchun azizlar, men vaqtimiz ham yaqinlashib keldi. Husan aka bilan tajribadan shu nimaga xulosaga kelyapmizki, bir soat 15 minutga sekin-sekin churaveramiz, chunki boshida 2 soat, 3 soat, 4 soatlab ham suhbat qildik-ku. Vaqt o'tgan sari hali avvalambor shakar ham ozishimizda, shakar ozi shirin. O'sha narsaga harakat qilamiz. Haqiqatan ham yaxshimi, yomonmi, ozmi, ko'pmi, bitta savolga bo'lsa ham javob olsak. Yoki alurushchada ibora bor, chitat mejdu surok deyiladi. Mana hozir Nigoraxon arzon apteka mavzusida va kommunikatsiya mavzusida bir gapirgan bo'ldilar, efirga chiqdilar. Nigoraxon, internetdagi resurslarni tavsiya qilsangiz, kimdir o'zi uchun qaysidir resursni kashf qilsa va oxirgi yakuniy infaktor muxlislarga tilaklaringiz bilan shu bugungi ko'rsatuvga yakunlasak. Men o'zi Hasan aka, Husan aka sizlarga juda ham minnatdorman. Mana shu o'zbekcha kontentni yaratib, shuncha efirga berganingizlar uchun albatta shu hammaga shu sizlarni kontentingizlarni tavsiya qilgan bo'lardim. Praktikum bo'ladimi bu, M-faktor bo'ladimi, yoki hozir mana Akmal olib boryapti sizlarda bitta anaqani yaxshi bitta loyihani.
Maystart, ha. Hammasini tavsiya qilgan bo'lardim. Shu o'zbek tilida o'qiydigan, o'zbek tilida eshitadigan auditoriyamizga. Lekin afsuski o'zbekcha kontentimiz juda kam. O'shaning uchun bu narsa bilan chetlanib qolmasdan rus tilida va ingliz tilida kontentlarni ko'proq mana shu iste'mol qilishni tavsiya qilgan bo'lardim. Rus tilida endi men o'zimga kerakli bu VC.ru venture capital .ru sayti juda ham yaxshi, Sastav.ru juda ham yaxshi saytlar bor, qiziqarli. Va ingliz tilida TED Talk, albatta TED Talkdan eshitib bir xillari ruschaga tarjima qilingan men mana shulardan o'tirib eshitib qanaqadir bilim oshirish yaxshi nimalari va ko'p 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 hozir internet resurslar tekinga bu kamdan kam bo'ladi. Kurserida почти hamma kurslar tekin berishyapti hozir. O'sha yoqqa kirib o'shalarni ko'proq hozir foydalanib qolishni tavsiya qilgan bo'lardim. Nimaga nazaringizda hozir tekin qilishdi? Chunki bu biznes nuqtai nazardan ham juda ham foydali ularga, chunki hozir ular klient yig'ish auditoriya jalb qilish ular imkoniyati. Auditoriya jalb qilish ular hozir o'sha digital marketingga pul sarflamasdan auditoriya yig'ish oson bo'lyaptida digitalda hozir, chunki hamma boshqa iloji yo'q, hamma mana shu internetda o'tiradi. Birinchi YouTube'da qanaqadir kulgili videolarni ko'radi, keyin yangiliklarni ko'radi, keyin to'yib qolgandan keyin qani to'xta, qani bir foydali narsa ham bor ekan mana shu yerda deb o'sha kurslarga o'tishni boshlaydi odamlar, bir qiziqarli kontentni izlashni boshlaydi. Kinolarni ham havasini ko'rib bo'lgandan keyin to'xta bir foydali vaqt o'tkazay deb manimcha shu ko'plari mana shu nuqtai nazardan hozir auditoriyani jalb qilib olish uchun tekinga qilishdi. Biz bu narsadan foydalanib qolishimiz kerak. Yakuniy xulosalar, tavsiyalar, muxlislarga tilaklar. Tilaklarim shunaqa. Bu narsani mana shu hozirgi pandemiya va mana shu krizis, fors majorlarni, bu inqiroz vaqtlarini bizlar o'zimizga bir qanaqadir yangi imkoniyatlar sifatida ko'rishimiz kerak. Tushkunlikka tushmasdan albatta shu digital sohada yangi yechimlarni, yangi loyihalarni va qanaqadir yangi yo'llarni izlash imkoniyati deb bilsak, menimcha hammamizga foydali bo'ladi bu narsa. Va iltimos shu ota-onalarimizga sal ko'proq e'tibor berib, ular uchun mana shu koronavirus xavfli ekanimizdan ko'ra ularni bir avaylashga hammani yana bir bor e'tiborini qaratmoqchi edim. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, hurmatli muxlislar, uyda o'tiringlik va mazza qilib, infaktordan bo'ladigan har kunlik suhbatlardan o'zingiz uchun yaxshi tomonlarni olishga harakat qilaylik. Bugun juda bir ozmi ko'pmi, bir soat ichida sig'ishga harakat qildik. Hammangizga katta rahmat, vaqt ajratganingizga, savol jo'natganingizga. Nigoraxon, siz ham vaqt ajratib, bilimlaringiz bilan, tavsiyalaringiz bilan bo'lishganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Hasan aka, marhamat. Har doimgidek yaxshi tilaklar an'anaga aylansin azizlar. Mana hozirgi kunda ko'pchilik yurtdoshlarimiz ro'zalar tutishdi shabon kechalarida. Yaxshi tilaklar, duolar ijobat bo'ladigan kun. Qancha insonlar, yurtdoshlarimiz oilasidan, farzandlardan, yaqinlardan, ota-onalardan uzoqda yurishganlar bor. Musofirchilikda yurgan yurtdoshlarimizni Alloh hifz-i himoyasida panohida saqlasin. Sog'-salomat ota-onasini, yaqinlarini bag'riga kelib olsin. Qancha dardmanlar bor, dardmanlarni Alloh dardiga shifo bersin. Mushkuli borlarni mushkulini oson qilsin. Ko'pchilik qarzga kirib qoldi. Biznesi to'xtab qolib, boshqa qarzdorlarni ham qarzga Alloh najot bersin. Xonadonlarimizda tinchlik, xotirjamlik, tansihatlik, bag'ri butunlik hammamizga hamroh bo'lsin. O'ylagan barcha yaxshi ezgu niyatlarimiz amalga oshsin. Bir-birlarimizga haqqimizga qilgan duolarni Alloh o'zi ijobat qilsin. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar azizlar.